245 million so'ma Dehqon bozor Parkentning 6-mikrorayonidan bir xonali kvartira chiqarib berajak. Yurtdoshlar, шикарный bo'ladi, remontlar ham zo'r. Uchinchi etajda sotuvda shu joyimiz. Kirgandan кухня qilib qo'yibdilar akalar, потолок larimiz ham baland, натяжной потолок, gipsokarton bilan ishlangan bo'ladi. Yo'llarimiz обой, mebellarimiz toza qoladi, gaz plitalarimiz ham qoladi. Холодильник bilan televizor ketadi, yurtdoshlar. Oyog'imiz tegi taxta pol bo'ladi, yurtdoshlar. Bu yoqdan санузел imiz круговой kafel, bu oyoqlarimiz tegilar ham kafel. Tualetlarimiz ham yaxshi qilib qo'yilgan, yurtdoshlarimiz, раковина larimiz ham yana bor. Vannalarimiz ham toza qilib qo'yilgan. Akva eshiklar qo'yilgan. Eshiklarimizni межкомнатный коронка lari, nar eshiklar ham bor. Zalimiz enni 3 metr, minninda 5,5 metrdan bo'ldi bo'ladi, yurtdoshlar. Shu televizor ketadi, yurtdoshlar, ko'rpa to'shak yetadi. Bu yerlarimiz ham taxta pol bo'ladi. Eshiklarimiz ham законный ishlab qo'ygan. Плюс 3 metr, 2 metrlik закрытый verandasi bor. Bu oynamiz дом arkasidan qaram bo'ladi, yurtdoshlar. Konditsionerlarimiz inverter Artel bo'ladi. Yaqinlar, joyni ko'rib turibsizlar. Ajoyib joy bo'ladi. Hamma yeri taxta pol. Eshiklar ham yaxshi. Hech nov xarajati yo'q. Bir холодильник olib kelasizlar, televizor olib kelasizlar, yashab ketaverasizlar. Hollar ham bor, hamma narsasi bor. Bahosina keladi bo'lsak, yaqinlar, 245 million so'm ustida bir narsa qarab qaytib beramiz. Dokumentlar 100% taq, 200 beringlar, 220 beringlar deb turib uradiganlar, iltimos, bezovta yotib o'tirmanglar. O'zi так и так нормальный baho qo'yibmiz. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.